Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekat. Yo'tal to'g'risida ma'lumotlar berib boryatdik. Yo'tallar insonlardagi kelib chiqish darajalari, holatlari qayerdan, qanday, qaysi paytlari, inson qanday holatlarda yo'tal o'zi nima degan savollarga javob berib o'tib ketilmayapti. Xo'sh, kechagi kun berganimiz miyadan berilgan yo'tallaridir. Endi dumg'aza i mana bu saxr kasalligi deymiz-ku, hali qandli diabet. Bu kasallikda beriladigan yo'tallar xususida ham ikki og'zim to'xtab o'tib ketamiz. Xo'sh, bu qanaqa qachon qaysi paytda bo'ladi? Bu dumg'aza travmasi o'zi asosan saxr kasalliklariga ham asosiy kelib chiqadigan sabablardan bittasi dumg'aza travmasi hisoblanadi. Keyin mana dumg'aza to'g'risida ma'lumot berganmiz. Varikozlar, gemoroylar. Xo'sh. Keyin revmatizm deyishadi. Past tomondan, oyoq tomondan tomdek sovuq chiqib, yo bunday oyoqni isimasligi, yo zaxta bo'lganda tez-tez sovuqni egallab olishlari. Bu narsalar dumg'aza hamda miyaga bog'lanadigan narsalar bu kasalliklarda. Xo'sh, shuni oqibatida ham insonda yo'tal sodir bo'lishligi. Ha, desa, yo'talar ekan, urug' yo'tal, ha, revmatizm bo'lib qopti. Yo bo'lmasan saxr bo'pti. Past tomondan, beldan pastidagi bo'ladigan holatlarda kelib chiqadigan yo'tallar. Bu holatda ham yo'tal kelib chiqadi. Bunda qanday? Bunda quruq yo'tal bo'ladi. Quruq yo'tal bo'ladi. To haligi xavf bartaraf bo'guncha haligi yo'tallar bo'lib turadi. Endi bu yo'tal ham Alloh taolo o'zi yo'tallar hammasi ham Alloh taoloning rahmat yo'tallari hisoblanadi. Nimaga desa, immunitet, quvvatni kurashishligida sal bo'lsa ham ali talchoy berib turadigan narsa. O'shuning uchun yo'talda bitta turi dumg'aza travmasida kelib chiqadi. Endi yana yo'tallardan yana bittasi bronxit yo'li. O'pkagacha bo'lgan holatdagi shabadalar, shamollashlik. Shuni oqibatida kelib chiqadigan yo'tallar. Biz qaysiki masalan yozda shamollash bo'ldi, yoz ichida davolab olsak, haligi narsa saqlanib qolmaydi. Qishda shamollash bo'ldi. Qishda o'sha narsa issiqda davolanadigan bo'lsa, xudo xolasa u hali xronik saqlanadigan kasallik bo'lib qolmaydi. Xo'sh, saqlanadigan degani nima degani deyiladigan bo'lsa, fasl ko'rgan kasallik insonda o'ziga yarasha qoldiq, ya'ni asorat qoldirib ketadi. Endi bronxit yo'lida nima? Balg'amlar qatib qolishligi. Haligi insonda g'ashiga tegan holatda, masalan, haligi bir xil damda yo'tal bo'lib turadi-yu ba'zi odamlar. Tez-tez. Nimaga? Jichki ozgina ta'sir bo'lsa ham yo'tal bo'laveradi. Nimaning evaziga bo'lyapti desa, u bronxit yo'lida oldin shamollagan, u narsa asorat qoldirgan. O'shini evazida ham kalta-kalta yo'tallar bo'lib turadi. Yana bitta yo'tal oddiy yo'tal, bu sog'lom odamda ham bo'lib turadigan yo'tal. Bu qaysi yo'tal deydigan bo'lsa, mana balg'am tez-tez almashtiriladigan narsa, balg'amning vazifasini sizlarga tushuntirib berdik. Ichimizga ana shuncha gazlar, havo deymiz-ku, o'sha narsalar kirishligi bilan balg'am yordamida faqat kislorod qonga o'tib ketadi xolos. Qolgan gazlar yana tashqariga qaytib chiqib ketaveradi. U faqat o'ziga kislorod ushlab qonga yetkazib beradi. Aytdik, yurakda mana venasimon arteriya tomirlarimiz o'pkani ta'minlaydi. Nima bilan? Qon bilan ta'minlab, qaytishda kislorod olib o'tib ketadi o'zi bilan qonga. Endi balg'am yangilanib turiladigan narsa, Alloh taoloning qudrat qo'li bilan bu narsalar nihoyatda chiroyli insonda Alloh taolo ishlab qo'ygan.
bu yog'lab turadi deb qo'yishadi, o'zi aslida bu o'pkani yog'i emas. Bu kislorodda kirib ketishligi uchun nihoyatda bir chiroyli instrument hisoblanadi-da endi. Hozirgi tilda aytganda nihoyatda bir chiroyli yaxshi vosita. Endi u narsa tez-tez yangilanib turadi. Shunda balg'amda ozgina yig'ilib qolishligi. Eskisi yig'ilib turib, u ham qaqa desa, u ham imkon qadar tashqariga chiqishga harakat qiladi. Bosh miya uni bo'shadimi, uni tashqariga chiqarib olishga harakat qiladi. O'shini evazida oddiy, dedimda, yo'tal bo'lib qoladi. Butta bir narsa kelgandek bo'ladi. Bu balg'amda chiqishligi. Bu balg'am chiqqandan keyin tupurib olish kerakmi yoki ichkariga o'tib ketsa bo'laveradimi? Bu ichkariga o'tib ketsa, oshqozon tomonga o'tib ketsa zararli yo'q narsa. U oddiy ishlab, uni o'rnini yangi egallagandan keyingi ajralib, uni haligi nima utilga chiqqan balg'am bemalol ichkariga o'tib ketsa bo'laveradi. Bunda yutinib qo'ysa, uni zarari yo'q. Uni tupurib yuborish ham nima qilishli shart emas. Uni oshqozon o'zi chiroyli qilib joy-joyiga keltirib qo'yaveradi, xudo xolasa. Bu endi oddiy yo'tal. Xo'sh, bu yo'tallar oddiy yo'tal endi holat, inson, daraja, fasl bundan qat'i nazar endi bu bo'lib turadigan narsa. Endi allergiya yo'tallar to'g'risida ham bir qator sizlarga to'xtab o'tib ketdik. Endi bu yo'tallarni tam hidlari qanday? Shunday holatki, mana aytdik, qondan bo'ladigan yo'tal. Qondan bo'ladigan yo'tal, ya'ni jigardan keladigan yo'tal. Ya'ni jigarda o'zidan kelmaydi, jigardagi kasallik borligi uchun insonda yo'tal sodir bo'lishligi to jigar yaxshi bo'lgunga to'g'ri, normativ holat tushaginda. Endi bunda qanday hid keladi insonda yo'talganda? Yo'talganda ayni qatib qolingan, aynigan qonda hidiga o'xshagan hid keladi. Og'zidan badbo'y hid bilan yo'tal bo'ladi. Bu qondan bo'ladigan yo'tal. Xo'sh, endi o'pkadagi nosozlik, ya'ni shamollashlarning evaziga balg'am buzilishligidagi bo'ladigan yo'tal qanday yo'tal? Bunda hid qanaqa keladi deydigan bo'lsa, bunda balg'amda hidini hamma biladi. Xuddi shunga o'xshagan hid bilan kelinadi. Endi yana o'pkada chirishlik holatlari, ya'ni o'pkada teshilishlik, haligi aytganimizdek hozirgi balg'am holatlari ko'p turib qoldi. Insonda ichida buzilishlik bo'lyapti-yu, ha desa, yo'talda to'xtatganini ukol dori qilib yotibdi, yo tabobatda har xil narsalarni ichib yotibdi, yo'talim to'xtasa bo'ldi debdi. Xo'sh, yo'tal to'xtashligi bilan nima bo'lishligi mumkin desa, haligi balg'amlar turib qolishligi. Bu yaxshilikka olib bormaydi. Tuberkuloz deymiz. Tuberkuloz alohida haqiqatan palichkalari bor. I o'sha narsalarning rivojlanib ketishligiga yo'talda to'xtab qolishligi ham sabab bo'ladi. Endi o'pka holatdagi buzilish bo'lib, tuberkuloz kasalligi, sil kasalligi deymiz. Shu narsa sodir bo'lganda yo'tal qanaqa bo'ladi desa, unda balg'amda hidi yirinli holatda yo'tal bo'ladi. Ya'ni balg'am hidi hidli holatda, sassiq hidli holatda yo'tal keladi. U qanday bo'ladi deyiladigan bo'lsa, masalan, biror bir odam biror bir xonadonga shunday kirib boradigan bo'lsam, men o'zimga javob beradigan bo'lsam-da, shunday kirib turib, olingan nafas yo'talingan holat bilan nimadanligini hali bormasdan turib aytishimiz mumkin. Nimaga desa, bu bizdagi tajribalar. Unday holatda xonani haligi yirinli balg'am hidi ellab ketgan bo'ladi. O'pkadagi sil kasalligi bilan yotgan odamniki bo'ladigan bo'lsa, xonani o'shinday hid ellab ketgan bo'ladi. Endi bu narsalarda davosi bormi? Sil kasalligida mana qancha asrlardan beri kurashib kelinadi. Xo'sh, bu narsalar, bu holatlarda davosi bormi? Hammasini davosi bor. Endi mana miyadan bo'ladigan yo'talni ham aytib qo'ysak, bu yo'tal hidsiz bo'ladi. Miya tomonidan beriladigan yo'talda hid kelmaydi.
ma'lum bir darajadagi og'izda hidlar tashqariga chiqmasa, miyadan beriladigan yo'talda hid bo'lmaydi. Xo'sh, manovi quvvati o'ta pasayib ketganida ham yo'tal dedik. Buni spitga ham bog'ladik. Xo'sh, bunday holatda hid bo'ladimi? Hid ma'lum darajada bo'ladi. Qanday deyiladigan bo'lsa, quvvat pasayganini evaziga balg'amni hidi qonni hidiga aralashroq hid bo'ladi. Nimaga deganda, bu immuniteti pasayib ketganligi, ya'ni spid kasalligi bilan bo'linadigan holatda jigar qoratalash sistemalarida juda katta buzilish bo'ladi. U narsa urib tashlaydi. O'shini evaziga ikki tomonda ham buzilish ma'lum darajada jich aralash hidli yo'tal bo'ladi. Xo'sh, endi bu narsalarni bartaraf qilish yo'li, mana alhamdulillah, mana necha yil bo'layotgan bo'lsa, bunga harakat qilib kelinyapti. Xudoga shukr, mana sil kasalligi ham mana Xudoga shukr bizda mana 100% ga shifosini topib ketdi. Topib ketyapti ham alhamdulillah. Xo'sh, nimaga deydigan bo'lsa, mana bizda qaysiki yo'tal bo'ladigan bo'lsa, aytilgan yo'tallarimizni qaysi biri bo'ladigan bo'lsa, bizda nima kurashadi desa, aytdik immunitet kurashadi. Xo'sh, immunitet kurashsa birinchi nimaga harakat bo'ladi bizda desa, birinchi daje spidlarni yengishlikka. Aytdik-ku, o'zi sog'lom, har qalay durust unaqa spid kasali bilan kelmagan odam bo'ladigan bo'lsa, immunitet chiroyli holatda organizmda kasalliklarda. Ya'ni shu 3 oy ichida bitta fasl ichida olgan kasalliklar bitta o'qishimizda ya, bitta muolajada qolmaydi, xudo xolasa. Qolgani xronitski bo'lib qolganlarga harakat bo'ladi. Endi bizdagi holatda quvvat kuchayib, ya'ni o'zidagi immunitet quvvat kuchayib turib, kasallik bilan kurashadi. O'shuning uchun birinchi yengiladigan, xudo xohlasa, narsalardan bittasi chiroyli holat. Immunitet kuchayib olib turib, spid masalalari ham tezda normaga tushib ketadi. O'shuning uchun xudo xohlasa, inshaalloh biz tashxisda hammasini ham to'g'ri qo'yishligimiz, to'g'ri davolashligimiz shart. Yo'taldi, mana ancha xilini sana berdik, xudo xolasa yana vaqt qilib yana davom ettirib ketamiz. Biz yo'tal nimadan kelib chiqdi, nima sababdan, o'sha narsalarni chiroyli holatda xudo xohlasa tashxisini to'g'ri qo'yib, to'g'ri davolashligimiz shart. Endi xudo xolasa bu keyingi holatlarda yana berib o'tib ketamiz. Yo'talga tabiiy narsalardan beriladigan tayyorlanadigan dorilar xususida xudo xolasa bir to'xtab o'tib ketamiz. Inshaalloh xudo xolasa o'shanda sizlarga o'sha aytgan dorilarimiz qanday holatlarga, qaysi qanday, nafaqat yo'taldi o'zimi yo boshqa narsalarga ham deb hammasi to'g'risida xudo xolasa to'xtab o'tib ketamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.